assalomu alaykum assalomu alaykum hormanglar sudya qarsisida sizlar bilan rustam qoriyev shu bolaga man dars topshirmoqchi edim lekin ishonmadim to'g'risi sizlarni ishonmadim darsimga ishonmadim shunga man o'zim o'tishga qaror qildim ya'ni darslarimni noaniq really va aniq artikllarni ikkalasini birlashtirib o'tishga qaror qildim ruxsat bersanglar oltmish sakkizinchi darsni boshladik afzaldan bilamiz ya'ni man o'tgan darslarimdan bilamiz a va n noaniq artikllarga ya'ni noaniq otlarga to'g'riroq de. ishlatiladi d esa aniq bo'lgan bitta va yagona bo'lgan va ayniqsa eshituvchi siz nima haqingiz nima haqida va kim haqida gapirayotganingizni yani bilgandagina the artikl ya'ni aniq artiklni ishlatar edik bularni keling review sifatida ham qaytarib chiqamiz bilmaganlarga ge, bu yangilik bilganlarga esa shunchaki qaytaruv bo'ladi A va n noaniq artikullar bitta bitta bo'lgan narsa lekin aniq aniq emas uni sifati qanday kattaligi hajmi rangi va boshqa narsalari boshqa jihatlari qandayligini biz bilmaymiz shunga ham A n artikllari bitta lekin qolganini bilmagan ma'lumotlarimiz Ya'ni bitta va yagona bo'lgan narsalarga biz biza ni ishlatar edik Men har doim shu narsani takrorlayman nega chunki juda ko'p xatoliklar qilinadi shunga ayb buyurmaysizlar har doim men bu narsani eslatib o'tish o'zimga lozim deb topdim i've got a car mani mashinam bor there are many cars but i've got one judayam ko'p mashinalar bor lekin manda bitta mashina bor can i ask a question man savol so'rasam maylimi ther a man question savollar le ko'p lekin man bitta so'ramoqchiman the i'm going to clean the car tomorrow man ertaga mashinani tozalamoqchiman qaysi mashinani nega siz aniqlik artiklni ishlatyapsiz nega man aniqlik artikulni ishlatyapman chunki men birinchi gapda i have a car dedim ya'ni meni mashina borligini menda mashina borligini sizlarga aytib o'tdim va ikkinchi gapda qaysi mashina haqida gap ketayotganligini sizlar uh, albatta bilasizlar ya'ni u meni mashinam my car shunga ham men the car ishlatyapman repeat the question? savolni please savolni qaytar olmaysizmi tushunarlia the question that you asked qaysi savolni siz so'ragan savolni chunki man bu yerda can i ask a question dedim savol so'rasam maylim de savolimni berdim taxmin qilinglar savolimni berdim va o'sha savolni sizlar tushunmadinglar o'shanga can you repeat the question iltimos savolni qaytarib olmaysizmi yozib olsam degan joyi bo'ladiyu ya'ni savolni ikkinchi marta qaytarishni so'raganligim uchun bitta savolni ikkinchi marta qaytarishni so'raganligim uchun demak sizlar bilasizlar tinglovchilar biladi qaysi savolligi haqida shunga ham man the question deb ishlatyapman tushunarli a oh juda yam ko'p narsa bor ekan solishtiramiz endi ayni va dini a jacket man kamzil sotib oldim and a ashirt va ko'ylak sotib oldim the jacket was cheap ko'rdinglar bu yerda bitta a ishlatilayotganda va xuddi shu jaketga nisbatan otga nisbatan the jacket kelyapti demak sizlar bildinglar qaysi kamzil haqida gapirayotganimni the jacket was cheap ya'ni o'sha uh, man sotib olgan kamsilim arzon edi but the shirt was expensive lekin ko'ylak qimmat edi we say the the ya'ni biza dni qachonki biror bir narsa aniq bo'lsa gapirayotgan narsa yoki odam aniq bo'lsa dni ishlatamiz misol uchun the door uh, eshik the sailing potalok the floor uh, ya'ni pol the karpet gilam ofa room ya'ni bitta xonani o'sha xonani man aytayotgan xonani misol uchun mana shu studiyani poli yoki tepasi yoki gilami qo'yingki mana shu xonani biror bir narsasi haqida gapirayotganligim uchun orasida demak off kelganligi uchun ham nar off bor ya'ni aynan shu narsalar mana shu xonaga tegishli bo'lganligi uchun man qo'rqmasdan the artiklni ishlatyapman sizlar ham bilasizlar qaysi xona haqida gapirayotganimni va qaysi narsalar jihozlari albatta shu xonani jihozlari haqida gapiryapman the roof tomi the garden bog'i kitchen oshxonasi nimani qayerni of a house uyni kimnidir uyini misol tasavvur qiling sizlar o'zinglari uyilar haqida gapiryapsizlar the roof of a house is beautiful yoki big ya'ni uyni tomi katta chiroyli the garden the garden of a house is beautiful You get big ya'ni o'sha uyni men gapirayotgan uyni sizlar biladigan uyni misol uh, bog'i katta va chiroyli kitchen va oshxonasi tushunarlia ya'ni shu narsalar mana mana shu qatordagi narsalar o'sha uyga tegishli Men sizlar bilan gapirayotgan gaplashayotgan suhbat qurayotgan uyga tegishli keyingisi the center, ya'ni markaz qaysi markaz shaharning markazi o'shanga aniq bitta shaharning markazi the station o'sha uh, shaharning nimasi stansiyasi bekati the airport o'sha shaharchaning nimasi aeroporti tushunarli keyingisi where is timur timur qayerda inthe kitchen ya'ni oshxonada shu turgan oshxonada ya'ni biz gaplashayotgan oshxonada the kitchen in the house in this house or flat Do you live far from the center? shahar shahar markazidan uzoqda Demak, qaysi shahar markazidan albatta shu yashayotgan shahrimizning markazidan shunga ham d artikli aniq keyingisi sizlar uchun yo aniqlik yoki noaniqlik artikllarini mazza qilib qo'yib chiqinglar har doimgidek nechta daqiqa berardim 1 daqiqa vaqt tez orada qilinglar javoblarni birgalikda tekshirib olamiz unda vaqt ketdi let's go yaxshi keling javoblarni sizlar bilan tekshirib olamiz demak holiday biz bayramda dam olish kunida mazza qildik. The hotel was very nice. Mehmonxona juda ham, juda ham yaxshi edi anis question savol sorasam, of course, what do you want to ask? Albatta, nima nima haqida so'ramoqchisan yousan charchagan ko'rinasan You need a holiday. dam olishing kerak Where is tolib qayerda He is in the bathroom. u vannada vanna xonada Uh, is an interesting person ya'ni zakiya juda ham qiziqarli inson you must meet her u bilan uchrashishing kerak excuse me kechirasiz. Can you tell me how to get to get the city center? iltimos aytibbor olmaysizmi shahar markaziga qanday borsam bo'ladi Yes, go straight on. yha to'g'riga left. Uh, keyingidan chapga burilasan tushunarli demak ba'zi bir joylarda ey ba'zi bir joylarda esa the artikllari keldi kelinglar endi sizlar bilan keyingi mashqni ko'rib chiqamiz bu yerda ham demak kerakli joylarda noaniq artikullar a va nlar va aniqlik artikullari b artiklni qo'yishimiz kerak ekan tushunarlia ha, harakat qilamiz oldingi o'tgan darslarimizga muvofiq o'tgan darslarimizni eslaymiz lekin bitta narsani aytaman o'tgan darslarni qaytargan insonlarga bu narsa qiyin bo'lmaydi bu dars qiyin bo'lmaydi lekin ularni o'tmagan bo'lsanglar albatta bu narsa qiyin bo'ladi iltimos qilaman taxmin qilib qilmanglar faqat o'rgangan narsanglar bo'yicha qilinglar shunda har doim yutasizlar bir daqiqa vaqt vaqt ketdi yaxshi kelinglar unda javoblarni tekshirib olamiz ho'p don't forget to turn off the light ya'ni chiroqni chiqayotganingda o'chirish esdan chiqmasin enjoy your holiday and don't forget to send me a postcard ya'ni mazza qilib dam olgin damda mazza qilgin va manga post ya'ni xat jo'natishni unutmagin o'sha yashayotgan davlatingdan uh, keyingisi what is the name of this village o'sha qishloqning ismi nima the name eh? the name aniqlik kelyapti canada is a very big country kanada juda yam katta davlat what is the largest city in canada kanadaning kanadadagi eng katta shahar qaysi eng kattasi aniqlik i like this room manga bu xona yoqdi but i don't like the color of the carpet lekin manga gilamning rangi yoqmadi okay yaxshimisan uh, no i've got a head headache esinglarda bo'lsa og'riqlarga ham biza e ishlatar edik o'shalardan bittasi headache bosh og'riq va bosh og'riq e bilan kelar edi demak shuning bilan bizni bugungi ajratgan vaqtimiz yakunlanib qoldi lekin bu sizlar uchun birinchisi va oxirgisi emas izohlarni bilasizlar nima qilishinglarni uyga vazifanglarni yozib imkon qadar o'tgan darslarimizdan namunalar yozinglar <coughs> tushunmagan joyinglarni imkon qadar yozsanglar manga bu osonroq bo'ladi sizlar haqiqatdan tushunyapsizlarmi darsga yoki tushunmayapsizlarmi shu narsani manga yordam bersanglar Maoli man o'ylaymanki keyingi darslar qilishda manga haqiqiy ma'noda motivatsiya bo'ladi va darsni oxirigacha yetkazaman bo'lmasa darsni to'xtatamiz kelishliga demak izohlarda yozasiz va imkon qadar ko'proq insonlarga shunchaki ulashing savob ilinjida ham ulashing va albatta layk tugmasini bosasiz zero ko'proq insonlar bu narsadan bahramand bo'lsin s class and take care take care nima edi o'zingni asra take care of yourself de ham bo'ladi see you next class keyingi darslarda ko'rishguncha